Assalomu alaykum, assalomu obunachilar. Hozir bugun 19 dekabr sanasiga ko'ra yana shu qo'chqorimiz sotib qo'yildi obunachilar. O'zlarimiz uchun qo'chqor, xudo xolasa. Yana asosiy sog'lom, sifatli, ajoyib qo'chqor. Yana shu mollarimiz yanında durib yemagan, yemdan xo'r bo'lmagan obunachilar. Bahosini kelib o'tsak, xudo xolasa bahasi 6,5 million baho aytamiz. Hozir kelishib qaytib chiroyli bahoda beramiz do'stlar. Nomeriga kelib o'tsak, nomer o'zim nomerimni bog'lab beringlar. 93lik 204 45 00 xudo xolasa yana shu nomerga bog'langlar. Yana semizligi ham beri ajoyib. Xudo xolasa obunachilar yana ustini ko'rib o'tinglar. Sal odamchiroq hozir yoniga borib bo'lmay turibdi. Yana o'zlaringiz ko'rib o'tasizlar. Yana endi kamerada kichkina ko'rinib turgan bo'lishi mumkin, lekin qo'chqorimiz полный yomon emas menimcha. 6,5 deymiz, qaytib kelishib chiroyli bahoda beramiz obunachilar. Xudo xolasa do'stlar. Kanalda yangi bo'lsanglar, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Yana shunday chiroyli, ajoyib videolarni sizlar uchun chiqaramiz obunachilar. Hozir yangilarni kim qo'chqor izlab yurgan do'stlaringizga tashlab qo'yasizlar bu videoni, xudo xolasa. Qo'chqor olaman degan obunachilarga tashlab qo'ysanglar, xudo xolasa manfaatli bo'ladi degan umiddamiz videomizni. Kanalda yangi bo'lsanglar, obuna qo'yishni unutmanglar. Sog' salomat bo'linglar. Yetkazib Allohingizdan rozi bo'linglar do'stlar.